Tradein. Singil, iPhone'imni yangilashim kerak. Hotter than the day and if you know say man no play. A Benz man drive, we not Sizda ham shu muammo bo'lyaptimi? Bizda buning yechimi bor. Ishonch do'konlar tarmog'ining barcha filiallarida siz istalgan turdagi iPhone smartfonlarini naqd hamda muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Agar men BU telefon olmoqchi bo'lsamchi? Iya, hurmatli mijoz, sizni hali xabaringiz yo'qmi? Hurmatli Ishonchning ishonchli mijozlari shu vitrinamizda iPhone 11 dan boshlab iPhone 15 gacha bo'lgan bu telefonlarni ham xarid qilishingiz mumkin. Shu tradingni ham menga tushuntirib yuboring. Trading xizmati albatta bizda yo'lga qo'yilgan. Agarda siz iPhone telefoningiz bo'lsa, eski iPhone telefoningizni olib qolib, yangilab beramiz. Qulay narxda. Oo. Sizga iPhone telefon kerakmi? Bizda buning yechimi bor. Ishonch do'konlar tarmog'ining barcha filiallaridan istalgan turdagi iPhone smartfonlari hamda bu smartfonlarni xarid qilishingiz mumkin. Ha, aytgancha, trading xizmatidan ham foydalanib qoling. Orzuyingizdagi smartfonlarni Ishonch do'konlar tarmog'idan xarid qiling. Ishonch, ishonchli tanlov. Barchangizni Ishonch do'konlar tarmog'ida kutib qolamiz. Yo, yo. Oldingiz, a? Out of the eagle. It get a one out of the.